Yorqin Xo'ja, onajoningizning orzusi sizni katta sahnada ko'rish. Afsuski, rahmatli otajoningiz sizni katta sahnada ko'ra olmadilar. Taqdir taqozosi bilan. Siz 5 yoshingizda oila boshchisi bo'ldingiz. Opalaringizga, singillaringizga suyanchiq bo'ldingiz. Onajoningizga suyanchiq bo'la oldingiz va umr davom etar ekan, siz erishayotgan yutuqlar sizni quvonchingiz, baxtingiz yaqinlaringizni nigohida va albatta bu shukronalik hissini paydo qiladi. Albatta, hayotda har xil narsalar bo'lishi mumkin. Goh yaxshi, goh yomon, goh xursandchilik, goh qayg'ulik. O'sha qayg'ulik paytida go'yoki kimdandir najot kutasan. Albatta, najot tepadan kutiladi. Lekin mana shunday paytda yaqinlaring ham qandaydir dalda bo'lsa, meni nazarimda insonni ko'yini biroz bo'lsa-da taskin topadi. Bizni bilishimizga qaraganda sizda bunday bo'lmagan. Yaqinlardan yaxshilik kutgan paytingizda siz aks javobini olmagansiz. Hatto onajoningizga ham ana shunday tirgak bo'lguvchi insonlar bo'lmagan. Odatda biz yaqinlardan Jahongir aytganlardek madad kutamiz, kuch kutamiz, lekin shunaqa paytda Yorqin Xo'ja o'zlari ham, ularning onajonlari ham hech qanaqa ko'maksiz qolishgan. Biz bu narsani eshitdik. Lekin o'sha yaratgandan kutilgan najot, madad mana. Mana mahsuli. Natija bo'lib turibdi hozir. Haqiqatdan. Marhamati cheksiz, deb menimcha bejizga tushmasa kerak, shunday emasmi? Ota mavzusida. Endi otam o'zi yoshligimda juda ham kichkina edim unda, endi 5.5-6 yosh paytim edi, o'tib ketganlar. Men lekin juda ham yaxshi ko'radilar, lekin o'sha paytlarni men endi bunaqa aniq eslolmayman, lekin yaxshi eslolaman. Shu ovqatlanishda birga o'tirganimiz. Keyin bular rasmga olganlari. Menimcha hozir bo'lganlarda faxrlanardilar. Hali ham faxrlanyaptilar. O'zi inson uchun bu juda ham katta baxt. Shu onam faxrlanaman deganlarni o'zi men uchun bo'ldi yetarli. Qanaqa qiyinchiliklar bo'ldi, uni endi o'zim bilaman. Lekin Xudoga shukr, Alloh o'zi qo'llab. Hammaga baxt tilayman. Hech kim hammani oilasi palnatsenni bo'lsin, butun oila bo'lsin. Hech qachon qiyinchilik ko'rishmasin odamlar.